هم سلام دوستدار، انا میده از احوال من کرسین زده نمیده از دکینا جدام زور ویدیو آلگندم منا بولن دی بولیب کالده هم از کاروچی رسما بولده احوال من کرسین زده اتماس کمی دیازب کالده یعنی کنه ویدیو آلگش کرک هم ویدیونو نما بولیب چده کچه هم شو تفایلی یخش ویدیو بولمده منا بونگی قرنه بوندم هسته Oskina oskinadan olibdi. 43 40 40 soniyalikmi 30 soniyalikmi o'shanaqa olibdi-da. Qaranglar, juda zo'r video bo'lganda endi o'sha kartani udalik qilib yana kashak qilsam ekan nima bo'ldi endi. Juda zo'r chiqqan edi, lekin. Shuning uchun uzr do'stlar, uzr ahvolimni ko'rsangiz-da. Komment yozib qoldiring qanaqa video olish kerak. Bu yaxshi video olish uchun hamma video olishingiz kerak qildim. Nima edi? Hozir ahvolimni ko'rsangiz juda ham jahlim chiqyapti. Xo'p, xayr. Iltimos like bosishni unutmang. Nima edi? Ertaga zo'r video chiqishi kerak do'stlar. Albatta video olish, yangi video olish bo'lsin. Xayr.